Mana shu ko'rgan joylaringda ish bor, ish juda yengil. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Asosan ayollar ishlaydi. Ayollar kerak. O'tirib ishlanadi mana shu ko'rgan. Yoshidan farqi yo'q. Registratsiya bespulatni qilib beriladi. Yotoq joylari bor. 1 kun ish 2 kundan. 1 kun 1 oyga 10 kun ish 20 kundan. Oyligi 45 ming. Agar kimdan-kim xohlasa cherezdan chiqsa oyligi 60 ming, 70 ming chiqadi. Akalar, opalar, telefon nomer hozir og'zaki aytaman. Bu ish Podmoskvada, Gorod Dmitrovda. Bu akamiz o'zlar oilalik bu akamiz va işte oilalar mana shu ko'rib turgan ayol oilalari bo'ladi. Telefon nomerlarini qoldiraman. I katta ruskini ham nomerini qoldiraman. Mana shu o'zbek akaning nomerini birinchi yozib olinglar. 8 926 421 76 99. Bu akamiz o'zbek o'zbekcha gapirsalaring, itta ruschani bilish ham shart emas. Hozir mana ruskini biladiganlar bo'lsa, mana katta nachalnikini, ruskini nomerini qo'yaman. Telefon qilasizlar, mana telefon nomeri 8968, telefon nomeri 8968 587 79 58. Mana shu ko'rib turgan apa ham shunda ishlayapti. Просто ovoz shum uchun ustidan ovoz bering. Bundan oldingi videoda mana shu apani gapirgan gaplari bor. Bundan oldingi videoga o'tib ko'ringlar. Bundan keyin yana ovozi bilan ham qo'yib yuboraman. Ko'rasizlar. Akalar, opalar, lekin bitga Podmoskvani patenti bilan Krasnogorskdan olingan patent bilan Podmoskva, Moskovsk oblast. Telefon qilinglar, hamma narsani, qolgan narsani o'zlari tushuntirib beradi. Oyligi normalni, musorni paket chiqorlar, o'shanga naklinka yopishtiriladi, ko'rib turibsizlar o'zlaring ham. Asosan bitta ayollar ishlaydi. Ayol kishi kerak. Erkak kishi boshqa skaladiga guruchchilikka kerak. Ikkita, uchta eri xotin bo'lsa majburiyatdan oladi. Asosan bitta ayollar kerak. Videoni tarqatinglar, bekor yurgan opalarimiz ko'rsin savob uchun. Podpisatsiya qilib qo'ysalaring har kuni yangi ishlarni chiqarib boryapman. Ha, yangi har kuni. Assalomu alaykum. Akalarim, opalarim, Moskvaning o'zidan juda ko'pchilik bez dokument yoki patent bilan so'ragan edi. Mana patent bilan ham, bez dokument ham, ayollarga ham, erkaklarga ham ish bor. Akalar, opalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar, hammasini tushuntirib beraman. Patenti, registratsiyasi bor, lekin ko'ngildagidek ish topolmayotgan do'stlarimizga ish bor. Oyligi baland. 60 ming rubldan 120 ming rublgacha oyligi. Yeb-ichar beriladi, yotoq bepul. Do'stlar, mana shuncha odam ishlayapti. Bunisi yolg'on debdi, bunisi pul bermaydi debdi. Misol, shuncha odamda havoda bo'lmaydi. Men hamma joyda o'zbek, tojik, qirg'iz ishlayapti. Odam shunday telefon qiladi, adresini oladi, keladi, ishni qiladi, pulini oladi. Hammasi malam chaqqan deb kelgan ota onam deb yuribdi shular. Mana shu sikilar, shuncha odam. Do'stlar, hammani tushunadi odam. Biz ishlamaydigan yo'ltigan odamlar ham mana qancha. Bizda ham ish bor, ko'p ish. Ishlayotganlar, masalan men ishlayman degan odamlar bemalol kelaverasizlar, mana shu sizga. O'rtoqlar, soatiga 2000 rubldan ish bor, ish qiyin emas, ish yotoqxona, yeb ichish, registratsiya, patent, hamma yo'q bilan tekinga qilib beradi. Soatiga 2000 rubldan ish boshlaysiz, metroning yonida, Moskva sentrida kim ishga qiziqsa. Biz yangi loyihalarga yangi ishchilarni qidiramiz. Agar siz 18 yoshdan 23 yoshgacha oralig'ida bo'lsangiz, mehnatkash, talabchan va intiluvchan bo'lsangiz, unda sizni komandamizga chaqiramiz. Buning uchun siz Erudito o'z profilimizda opisaniyada turgan Google formani to'ldiring va biz 10 kun ichida hamma arizalarni ko'rib chiqib, agar to'g'ri kelsangiz, aynan sizni o'zimizga komandamizga chaqirib